bo'yin umurtqalari vertebra cervicalis. bo'yin umurtqalari umurtqa pog'onasining eng yuqori bo'lagi bo'lib ular kalla suyagi hamda ko'krak umurtqalarini orasida joylashadi bo'yin umurtqalarini soni jami 7 ta bo'lib ular servikal so'zidan olingan C harfi bilan belgilanadi bo'yin umurtqalarini to'rttasi C3 dan C6 si gacha bir xil ya'ni odatiy tuzilishga ega bo'lgani uchun ular tipik bo'yin umurtqalari deyiladi birinchi ikkinchi hamda 7-chi bo'yin umurtqalarini tuzilishida o'ziga xoslik bo'lganligi uchun esa ular atipik bo'yin umurtqalari nomini olgan darsimiz davomida birinchi bo'lib tipik bo'yin umurtqalarini ko'rib chiqamiz keyin esa atipik bo'yin umurtqalariga to'xtalamiz tipik bo'yin umurtqalari barcha umurtqalarni umumiy tuzilishi kabi tana qismi umurtqa ravog'i hamda yettita o'simtadan iborat va hozir biz ularni birma bir ko'rib chiqamiz demak tipik bo'yin umurtqalarini tana qismi korpus vertebra qolgan umurtqalarga nisbatan kichik bo'ladi umurtqa tanasini ko'ndalang diametri ancha katta bo'lib omurtqa tanasining yuqori yuzasi botiqroq pastki yuzasi esa biroz qavariqroq bo'ladi bo'yin omurtqalar tanasining yon yuzasi biroz ko'tarilgan bo'ladi hamda ilmoqsimon o'siqni protsessus unsinatus hosil qiladi ilmoqsimon o'siq hamda yuqoridagi umurtqaning pastki yuzasida faqatgina bo'yin umurtqalariga xos bo'lgan boylam hosil bo'ladi bu boylamni nomi artikulyatsiya unkob yoki aftor nomi bilan lushka boylami deb nomlanadi bu boylam faqatgina c si uchdan c si yettigacha bo'lgan bo'yin umurtqalarini orasida joylashadi umurtqa tanasiga umurtqa ravog'i arkus vertebra kelib birikadi umurtqa ravog'ini umurtqa oyoqchalari pedunkuli arkus vertebra hamda umurtqa plastinkalari lamina vertebra hosil qiladi bo'yin omurtqalarini umurtqa oyoqchalari kalta hamda poste ya'ni orqa yon tarafda joylashgan bo'ladi ushbu oyoqchalarda yuqori va pastki o'ymalar insezura vertebralis superior hamda insezura vertebralis inferiorlar joylashadi agarda ushbu o'ymalarga e'tibor qaratadigan bo'lsak yuqori o'yma pastkisiga nisbatan chuqurroqligini ko'rishimiz mumkin yuqori va pastki umurtqalarni o'ymalaridan umurtqalar, umurtqalar oraliq teshigi faramen interteb hosil bo'ladi va bu umurtqalar aro teshikdan orqa miya nervlari chiqib ketadi agarda umurtqa plastinkalari lamina vertebrani tuzilishiga qaraydigan bo'lsak ular uzun hamda ingichka bo'ladi ushbu plastinkani yuqori qismi pastki qismiga nisbatan yupqaroq bo'ladi va ushbu umurtqa plastinkalari orqa va medial yo'nalishda yo'nalib bir biri bilan qo'shiladi va natijada umurtqa tanasi hamda umurtqa ravog'ini o'rtasida umurtqa teshigi faramin vertebra hosil bo'ladi bo'yin umurtqalarini umurtqa teshigi uchburchak shaklda bo'lib qolgan umurtqalarni shu nomli teshigidan kattaligi bilan farq qiladi bo'yin umurtqalari hamda qolgan umurtqalarni umurtqa teshigi birgalikda umurtqa kanali kanalis vertebralisni hosil qiladi ushbu kanalni ichida orqa miya joylashadi bo'yin tipik umurtqalarni o'tkir qirrali o'sig'i protsessupinozu orqa va pastki yo'nalishda yo'naladi hamda ular kalta bo'ladi protsessus pinozusni no oxiri ikkinchidan yettinchi umurtqagacha ikkiga ajralgan holatda bo'ladi va bu yerga gardon boylami ligamentum nuxa kelib birikadi bo'yin umurtqalarining ko'ndalang o'sig'i protsessus transversus ushbu o'siqlar lateral yo'nalishda yo'naladi hamda oxirida old va orqa do'mboqchani tuberkulum anterior et posteriorni hosil qiladi bundan tashqari birinchidan oltinchigacha bo'lgan bo'yin murtqalarini ko'ndalang o'sig'ida ko'ndalang o'siq teshigi foramen transversus bo'ladi ushbu teshik ham bo'yin murtqalarini qolgan murtqalardan ajratib turuvchi belgi hisoblanadi ko'ndalang o'siqlarni ichidagi teshiklarning orasida ham kanal hosil bo'ladi va bu kanal murtqa arteriyasi kanali deb nomlanadi va bu kanalni ichidan umurtqa arteriyasi arteriya vertebralis o'tadi bo'yin umurtqasini yuqori va pastki bo'g'in musiqlari prosessus artikulyaris superiyor hamda processus artikulyaris inferior ushbu o'siqlar umurtqa oyoqchalari hamda umurtqa plastinkalarini qo'shilish joyidan ajraladi va yuqori bo'g'im o'sig'i yuqori va orqa ya'ni superior posterior yo'nalishda yo'naladi pastki bo'g'im o'sig'i esa pastki va old yo'nalishda ya'ni inferior anterior yo'nalishda bo'ladi umurtqani yuqori va pastki bo'g'im mo'siqlarini o'rtasida zigapofizial yoki faset boylami hosil bo'ladi va bu boylamni vazifasi harakat vaqtida umurtqa pog'onasini shu jumladan bo'yin umurtqalarini stabilligini ta'minlab beradi demak birinchi bo'yin umurtqasi atlant birinchi bo'yin umurtqasi atlant nomini grek mifologiyasidagi qahramon nomidan olgan gap shundaki grek mifologiyasiga ko'ra yer sharini atlant ismli titan o'z yelkasida ko'tarib turadi va birinchi bo'yin umurtqasi xuddi shu titanga o'xshab ketadi chunki birinchi bo'yin umurtqasi ham kalla suyagini tutib turish vazifasini bajaradi endi nega birinchi umurtqa atipik yoki qo'shtirnoq ichida o'zgachaligiga to'xtasak gap shundaki birinchi bo'yin umurtqasida qolgan umurtqalardan farqli ravishda tanasi bo'lmaydi tanani o'rniga unda ikkita yonbosh hosila massa lateralis bo'ladi ushbu yonbosh hosilani yuqori pastk yuzasida bo'g'im chuqurchalari fasis artikulyaris superior va fasis artikulyaris inferior bo'ladi yuqori bo'g'im yuzasi avval shaklda botib kirgan bo'lib ensa suyagidagi do'ngsimon o'siqni bo'g'im yuzasi bilan birlashadi ushbu bo'g'im kallani oldinga va orqaga egilish harakatini ta'minlab beradi hamda birinchi bo'yin umurtqasini pastki bo'g'im yuzasi esa ikkinchi bo'yin umurtqasini yuqori bo'g'im yuzasi bilan birlashadi birinchi bo'yin umurtqasini oldingi va orqa ravoqlari arkus anterior et pasterior oldi ol ravoqni old yuzasida old do'mboq tuberkulum anterior orqa ravoqni orqa yuzasida esa orqa do'mboq tuberkulum pasteror joylashadi xo'sh qanday qilib oldingi ravoqni orqa ravoqdan ajratishimiz mumkin demak oldingi ravoqni ichki yuzasida ikkinchi bo'yin umurtqasini tishchasi joylashadigan chuqurcha fovia dentis bor shu bilan birga yonbosh massalar ham oldingi ravoqqa yaqin joylashadi orqa ravoqni ajratib turuvchi belgi esa bu uni ustki yuzasida umurtqa arteriyasi egati sulkus vertebralisning mavjudligidir shu yerda bir narsani aytib o'tishim kerak ya'ni ikkita yonbosh massalarini orasida ko'ndalang boylam ligamentum transversali joylashadi u ikkinchi bo'yin murtqasini chishchasini fiksatsiya qilib turish vazifasini bajaradi hamda ushbu boylamni orqasida orqa miya joylashgan bo'ladi birinchi bo'yin murtqasini ko'ndalang o'sig'i protsessus transversus yonbosh hosilidan boshlanadi hamda lateral yo'naladi ko'ndalang o'siqni bunday lateral joylashish tufayli birinchi bo'yin umurtqasi eniga eng keng umurtqa hisoblanadi endi ikkinchi atipik bo'yin umurtqasiga o'tamiz ushbu umurtqani ham o'z nomi bor u aksis deb nomlanadi aksis so'zi o'q degan ma'noni anglatadi o'q deganda miltiq yoki kamonni no o'qi emas balki yerni aylanish o'qini tushunishimiz kerak gap shundaki yuqorida aytganimizdek ikkinchi bo'yin umurtqasini tishsimon o'sig'i bor hamda birinchi bo'yin umurtqasi shu o'siqni atrofida aylanganligi tufayli ikkinchi bo'yin umurtqasi aksis nomini olgan ikkinchi bo'yin umurtqasi tanasining oldingi qismi orqa qismiga nisbatan chuqurroq bo'ladi u oldinga hamda biroz pastga yo'naladi va uchinchi bo'yin umurtqasini oldingi va yuqori qismini qoplab turadi ikkinchi bo'yin umurtqasi tanasiga old tarafdan qaraydigan bo'lsak uning pastk yuzasi qavariq ko'rinishda agarda yon tarafdan qaraydigan bo'lsak u botiq ko'rinishda bo'ladi ikkinchi bo'yin umurtqasini tishsimon o'sig'i yoki hosilasi lotincha dens nomi bilan ataladi va bu hosila birinchi bo'yin umurtqasi uchun tayanch o'q ok vazifasini bajaradi ikkinchi bo'yin umurtqasini umurtqa oyoqchalari keng hamda mustahkam bo'ladi ayniqsa old qismda umurtqa oyoqchasi ancha mustahkam bo'ladi chunki bu yerda ular umurtqa tanasi hamda tishcha bilan qo'shilib ketadi ularni yuqori yuzasida yuqori bo'g'im yuzasi fasis artikulyaris superiyor joylashadi umurtqa plastinkalari lamina vertebra ham qalin va mustahkam bo'ladi ikkinchi bo'yin umurtqasini umurtqa teshigi ham katta lekin atlantga nisbatan kichikroq bo'ladi ikkinchi bo'yin omurtqasini ko'ndalang o'sig'i juda kichik bo'lib bitta bo'rtiq bilan yakunlanadi yuqorida aytib o'tganimizdek ko'ndalang o'siqda umurtqa arteriyasi teshigi faramin vertebralis joylashadi ikkinchi bo'yin umurtqasini yuqori bo'g'in yuzasi fassis artikulyari suerr yumaloq biroz bo'rtgan shaklda hamda ular yuqori va yon tarafga yo'nalgan bo'ladi ikkinchi bo'yin umurtqasining o'tkir qirrali o'sig'i protsessi spinozus ham orqa va pastki yo'nalishda yo'naladi hamda boshqa bo'yin umurtqalari kabi ular ham kalta bo'ladi hamda oxiriga borib ularni uchi ikkiga ajraladi va so'nggi atipik bo'yin umurtqasi bu yettinchi bo'yin umurtqasidir ushbu umurtqa xuddi tipik umurtqalar kabi tuzilgan faqatgina o'tkir qirrali o'sig'i protsessi spinozusdan tashqari ushbu o'siq yettinchi bo'yin umurtqasida uzun bo'ladi hamda insonda terini ostidan bo'rtib turadi agarda xohlasangiz siz ham ushbu o'siqni o'zingizda paypaslab topishingiz mumkin shunday qilib bugungi darsimizda bo'yin umurtqalarini qisqacha o'rganishga harakat qildik keyingi darslarimizda esa umurtqa pog'onasini qolgan qismlariga to'xtalib o'tamiz siz esa videoga layk like tugmasini bosib qo'yishni videoni do'stlar bilan ulashishni hamda kanalga a'zo bo'lishni unutmang uchrashguncha xayr do'stlar